Mana TikTok'ga kiring, Instagram'ga kiring, internetga kiring. Yoshlarimiz asl bashara shu ketyapti. Uyatdan u harfi yo'q. Ibodan i harfi yo'q qizlarimizda. Millat tanazzulga uchramayaptimi? Fikri, dunyo qarashi, ongi, olamoncha madaniyat deyilyapti-ku. Shunga qarab ketyapti. Ha, milliy qadriyat, diniy qadriyatni kim o'ylaydi? Siz o'ylamasiz, men o'ylamasam, shu yerda yashab turing odamlar. Kim o'ylaydi? Yoshlarga qayg'urmasiz siz bilan men kim qayg'uradi? Erta o'ti indinga mana qarigan chog'imizda rohatlanib yashaymiz desek, bugun yoshlarni tarbiya qilib qo'yishimiz kerak. Bir avliyo aytgan ekanlarda, xohlagan joyingni, xohlagan davlatingni yoshlari haqida menga ma'lumot olib kelgin, men senga o'sha davlatning kelajagini aytib beraman degan ekanlar.